Barchaga salom, bugun sizlar bilan Roblox, bu sizlar bilan Garden Horizons'da missiyalarni hammasini bajaramiz. Mana hammasi tayyor. Yangi hammasi, bu ham yangi mana. Hozir biz shularni ishlaydigan bo'lamiz. Sizlar like, подписка ni bosib o'tiringlar. Hozir bu yerda bizga keragi mana harvest 40 strawberry, strawberry. Strawberry. Strawberrylarni hammasini olib tashlagandim-ku. Mana qaranglar. Garden mana shu yer turgan edi. Hozir bular 3x bo'pti, sotamiz. Bular hammasi 3xni. Hammasi 3x ekan. Sell. Endi buni sotamiz. Voy, 151 ming tushdi. Ozgina narsa. Hop, boshqa missiyalarni ham ko'ramiz. Kunlik missiyalarni ko'ramiz hozir. Kunlik missiyalarda Royal Pack beradiganlar ko'ramiz. Harvest 20 carrots. Bo'ldi, bajaramiz. Ha, 20 carrotsni yig'ib olish kerak ekan. Hozir bu обновление bo'ladi, restarting va 7 ta carrot keladi degan umiddaman endi. Kelmasa bilmaydi. Royal Pack beradiganlar kam ekan vashi. Bu yerda ko'p, lekin bu yerda strawberry 40 ta yig'ib olish kerak ekan. Oson emas u. Shuning uchun biz обновление berib o'tiramiz. Va bunga qancha vaqt qoldi? 24 soat. Korn sotib olish kerak. Korn kerak. 50 ta yig'ib 2 marta ochamiz. Shu videoda shuni bajaramiz. Oldingi videoda bajargandim, lekin videolaman deganim esimdan chiqib ketdi. Endi bugun bajaramiz. 7 6 5 7 ta kelsa bo'ldi korn set. 7 ta. 18 ta bo'ldi. Ko'payib ketdi. Boshqa hech nima kelmagan. 2 ta korn olamiz. Hop, bu yerda 22 o'tkazibdi. Missiyada 20 bo'ldi. Ekanmiz. Cheks bo'lsa shart emas, hammasini yig'ib olamiz. O'sgan bo'lsa yig'ib olish kerak. Qaysi yana. Bitta. Bo'laylar. Ha, bo'ladi. Hozir missiyani ishlab bo'ldik, endi sotamiz va pak ochamiz, pak. $911 bo'ldi. Buni olamiz va buni olamiz. Basic sprinkler kerak emas. Asos qayerda? Mana Royal Pack 1 2 3 like, подписка bosganlar. Shuncha yig'ganim mana havoga ketdi o'chib. Musor tushdi, musor. Hop, bu joyda bizga faqat corn set kerak. Yana faqat Royal Packlar kerak-ku bizga. Strawberry kerak, strawberry bir ikki narsalar kelib qolsa kerak. Hozir ungacha biza kerakli narsalarni corn set. Nimaga har doim corn set kerak? Hozir bizga kerak emas narsalarni buni bu joyga ekamiz, kerak emas narsalarni bu yoqqa o'tkazamiz. Shovel kerak. Bu kerak emas. Biz buni pul qilamiz, pul. Event qachon boshlanar ekan event? Har turli eventlar kelardi-yu. Do'stlar, hozir men 50 ta korn yig'gan so'ng qo'shaymi videoni? Nima deysizlar? 50 ta corn yig'aman va videoni qo'shaman. Sizlar like, подписка bosib o'tiringlar. Do'stlar, men birdan zo'r narsa ko'rib qoldim. Qaranglar, menda strawberry bor ekan. Hali olib tashlamagan strawberry bor ekan. Ko'rib qoldim shuni va endi strawberry kerak emas, sotib bo'ladi. Do'stlar. Pomidorlarni yig'ib olaylik. Hozir bu restarting bo'lishga 1 minut 1 minut qolibdi, 1 minut emas, endi 3 sekund. Qani nimada kelar ekan? Corn sira keladi. 3 ta keldi. Boshqa hech nima kelmadi. Boshqa hech nima kelmabdi. Omad yo'q hozircha. Buni aytamiz. Xo'p do'stlar, men hozir bu missiyalarni yangilagandim. Mana bu tushdi. 5000 pul yig'ish kerak va yig'dim. Hozir qarang, ideyamni bitta ochamiz. Ochib qarang, qaranglar. Ana, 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 хотя бы uncommon. Хотя бы uncommon. Мусор emas. Bu ham foyda beradi lekin. Your garden. Qancha qancha bo'lgani qaranglar unda. Nechtasi bor unaqadan. Bu yoqqa ham keling. Uning joyi ko'payib ketdi daraxt, daraxt. Bularga hech nima tegmaydi. Сразу sotib olish kerak. Va 226 dollar bo'ldi. 226 dollar nimaga yetadi мусор? Biza corn oltita bo'ldi. Va harvest, ha, 350 ta ekinni yig'ib olish kerak. Hop. Mana 40 ta strawberry yig'sak, mana bizga bitta royal pack beradi. Yig'ib qo'ygan so'ng videoni qo'shaman. Do'stlar, missiya emas. Qaranglar. 10 dan 19 o'tdi va bizda nima bo'ladi? Mana bu bo'ladi. Nima nima kelarkin ko'ramiz. 4, 3, 2, 1. Konsept 3 ta хорош. Va yana bo'ldimi? Nimaga omadim yo'q? Your gardenga borib ularni ekamiz. 9 ta bo'ldi, 9 ta. Bizaga endi 41 ta kerak, 41 ta. Kutamiz, kutamiz. Taslim bo'lmaymiz. Ikkita pak beradi, taslim bo'lmaydi. Ha, aytgancha do'stlar, qaranglar, sizlarga bir zo'r zo'r narsa ko'rsataman. Hozir Your garden. Shu joydan o'tib boryapsizlar, qaranglar, shu joydan o'tib boryapsizlarda. Va yashin yer ko'rib qoldinglar. Mana bu yashirin joy. Qaranglar, hech narsa, hech yerdan kirib bo'lmaydi bu joyga. Hozir o'rgataman qanaqa kirishlarini. Hozir Celsiusga boramiz. Va mana mana bu joyni ko'rdinglarmi? Shu joyga boramiz. Boramiz, boramiz. Va mana mana bu daraxtni ko'rdinglarmi? Shuni mana bu, mana mana. Oppa, ana ko'rdinglarmi? Sizlarga kerak bo'lsa like, подписка qo'yinglar. O'ynaydiganlarga mana o'rgatib qo'ydim. Zo'rmi? Yashirin joy. Hop, endi bizda 21 o'tdi, hozir 4 minut bor. Shu обновление kelganda ham videoni qo'shib turaman. Zo'r narsalar kelsa birgalikda ko'ramiz. Xo'p, do'stlar, bizada 10 dan 24 o'tdi. Nimaga videoni qo'shib deysizlar? 1 minut qoldi, bilasizlar o'zinglar. 5 minutdan restarting bo'lib turadi. Va borib ochamiz, qancha vaqt qolganini ko'ramiz. 8 sekund qolibdi. Hozir bizga kerak bo'ladi. Mana shu. Pulim yetmaydi, lekin kerak. O onion, onion. Onion zo'r lekin. Corn 2. Tars. Onionni buchaga eksak ham bo'ladi. Bo'ldi, qani nimalar ishlangan ekan? Missiya, yangi missiyalar ishlandi deyapti. Va hozir emas. Basic sprinkler. Hop do'stlar, shu bilan video tugadi. Qiyin ekan va shu yig'ish, keyingi videoda aniq yig'aman ya undan keyingi videosida. Vaqt asta o'tadi, 5 minut ham o'tmaydi. Sizlarga yoqqan bo'lsa like, подписка bosib o'tiringlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.